Pensionerlar uchun juda muhim va tezkor xabar bor. Bugun men aytadigan ma'lumot har bir nafaqa oluvchi, pensiya yoshidagi ota-onasi bor farzandlar nogironlik pensiyasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan oilalar uchun bevosita tegishli. Chunki bitta hujjat yetishmasa, bitta ariza vaqtida berilmasa yoki bank kartasi bo'yicha oddiy xatoga yo'l qo'yilsa, pensiya to'lovi kechikishi, kamayib ko'rinishi yoki umuman vaqtincha to'xtab qolishi mumkin. Men bugun sizga vaziyatni oddiy tilda tushuntirib beraman. Avval qanday edi, hozir nimalarga e'tibor kuchaydi. Kimlar albatta tekshirtirishi kerak, kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi. Qaysi joylarda odamlar ko'p adashadi va eng muhimi, siz hozirning o'zida nima qilishingiz kerak. Iltimos videoni oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim amaliy qadamlarni oxirgi qismda sanab o'taman. Hozir esa kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlar ko'p odamlarning pulini, vaqtini va asabini asrab qoladi. Avvallari ko'plab pensionerlar pensiya tayinlangandan keyin endi hammasi avtomatik ketaveradi deb o'ylardi. Ya'ni odam pensiya yoshiga yetadi, hujjat topshiradi. Pensiya tayinlanadi va keyin har oy bank kartasiga yoki pochta orqali pul kelib turadi. Ko'pchilik shundan keyin ish staji, ish haqi ma'lumotlari, bank kartasi, muttachash manzili, oilaviy holat yoki boshqa hujjatlar bilan qayta shug'ullanmaydi. Lekin hozirgi davrda ma'lumotlar elektron bazalar orqali tekshirilmoqda. Turli tashkilotlar bazalari bir-biri bilan solishtiriladi. Soliq idoralari, bandlik, fuqarolik holati dalolatnomalari, bank, mahalla, tibbiy mehnat ekspertizasi, migratsiya va boshqa manbalar orqali ma'lumotlar yangilanadi. Bu yomon narsa emas, aksincha tartib bo'lishi uchun kerak. Lekin muammo shundaki, bazadagi bitta xato ham pensionerga noqulaylik tug'dirishi mumkin. Masalan, odamning familiyasi pasportda bir xil, eski mehnat daftarchasida boshqa xil yozilgan bo'lishi mumkin. Yoki ish staji bir korxonada 7 yil bo'lgan. Lekin arxivdan kelgan ma'lumotda faqat 4 yil ko'rinishi mumkin. Yoki bank kartasining muddati tugan, lekin pensioner buni sezmagan. Yoki nogironlik muddati uzaytirilishi kerak bo'lgan, ammo tibbiy ko'rikka vaqtida borilmagan. Natijada pul o'z vaqtida tushmaydi va odam nega pensiyam kelmadi deb sarson bo'ladi. Men ekspert sifatida eng ko'p ko'radigan holat shuki, pensionerning huquqi bor, unga pul berilishi kerak. Lekin hujjatdagi kichik nomuvofiqlik sababli jarayon cho'zilib ketadi. Shuning uchun bugungi xabar shoshilinch, har bir pensioner o'z ma'lumotlarini tekshirtirishi, bank va hujjatlar holatini ko'rib chiqishi. Shubhali qo'ng'iroqlardan ehtiyot bo'lish kerak. Asosiy qism nimalarni bilish kerak, kimlar xavotir olishi kerak, kimlar tinch bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda pensiya miqdori va to'lov sanasi haqida gaplashamiz. Har oy pensiya bir xil kunda tushmasligi mumkin. Ba'zan bankdagi texnik jarayon, dam olish kuni, bayram kuni yoki budjet to'lovlari jadvali sababli 1-2 kun farq bo'ladi. Agar pensiya odatda 5 sanada tushgan bo'lsa, lekin 6 yoki 7 sanada tushsa, darrov vahima qilish kerak emas. Lekin 15 kun o'tib ham pul tushmasa, bu endi tekshiruv talab qiladi. Masalan, Toshkent viloyatida yashovchi 68 yoshli pensioner har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi deylik. U odatda har oyning 4-5 kunlari pulini olgan. Bu oy esa 8 kun ham karta bo'sh. Birinchi qadamda u bankomatga yugurib navbatda turishi shart emas. Avval bank mobil ilovasi bo'lsa, balansi bankka tekshiradi yoki yaqin filialga boradi. Agar bank to'lov kelmagan desa, keyingi qadam pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari markazi orqali sababni aniqlashtir. Agar bank pul kelgan, lekin karta bloklangan desa, muammo pensiyada emas, bank kartasida bo'ladi. Ikkinchi muhim masala, bank kartasi muddati. Ko'p pensionerlar kartaning old tomonidagi oy va yil yozuviga e'tibor bermaydi. Masalan, kartada 0326 yozilgan bo'lsa, bu karta 2026 yil mart oyining oxirigacha amal qiladi degani. Agar muddat tugasa, pensiya hisobga tushishi mumkin, lekin karta orqali pul yechish imkonsiz bo'ladi. Ba'zi hollarda bank avtomatik yangi karta chiqaradi, lekin hamma pensioner ham uni vaqtida olib ketmaydi. Shuning uchun men har bir pensionerga aytaman. Kartangizni qo'lingizga olib, muddati qachongacha ekanini hozirroq tekshiring. Farzandlar ham ota-onasining kartasini ko'rib qo'ysin. Ish staji va pensiyani qayta hisoblash. Ayrim pensionerlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaydi. Ba'zilar 2 yil, ba'zilar 5 yil, ba'zilar hatto 10 yil ishlashda davom etadi. Bunday holatda qonun va
amaldagi tartiblarga qarab pensiyani qayta hisoblash imkoniyati bo'lishi mumkin. Lekin odamlar ko'pincha men ishlayapman demak o'zi avtomatik qo'shiladi deb o'ylaydi. Har doim ham hamma narsa avtomatik ravishda siz kutgandek bo'lavermaydi. Ish beruvchi to'lovlarni to'g'ri ko'rsatganmi? Staj elektron bazaga tushganmi? Ish haqi ma'lumotlari to'liqmi? Bularni tekshirish kerak. Masalan, 12 yoshli erkak pensiyaga chiqqandan keyin qorovul bo'lib 3 yil ishladi. Uning oyligi 2 million so'm atrofida bo'ldi. U 3 yil ishladim, pensiyam oshishi kerak deb o'ylaydi. Lekin ish beruvchi uni rasmiy ishlatmagan bo'lsa yoki soliq to'lovlari ko'rsatilmagan bo'lsa, bu 3 yil staj sifatida ko'rinmasligi mumkin. Yoki aksincha hammasi rasmiy bo'lgan. Lekin pensioner qayta hisoblash uchun murojaat qilmagan bo'lishi mumkin. Shunda u bir necha oy yoki yil davomida o'ziga tegishli oshgan pensiyani olmasdan yuradi. 4-masala. Nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi olayotganlar. Bu toifadagi odamlar ayniqsa ehtiyot bo'lishi kerak. Chunki nogironlik guruhi ba'zan muddatli belgilanadi. Agar tibbiy ko'rikdan o'tish muddat kelgan bo'lsa, lekin odam vaqtida bormasa, to'lov vaqtincha to'xtab qolishi mumkin. Bu yerda davlat sizni jazolayapti degan emas. Balki tizimda maqom tasdiqlanmadi degan holat paydo bo'ladi. Keyin qayta tiklash uchun yana hujjat. Tibbiy xulosa, arza, tekshiruv kerak bo'ladi. Bu esa vaqt oladi. Masalan, ikki guruh nogironligi bo'lgan fuqaro har oy 9 ming so'm atrofida to'lov oladi. Uning qayta ko'rik sanasi aprel oyida. U sog'lig'i yomonligi, transport muammosi yoki xabarsizlik sababli bo'lmadi. May oyida pul tushmadi. U bankni ayblaydi, mahallani ayblaydi. Lekin asosiy sabab tibbiy tasdiq muddati o'tgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun nogironlik bo'yicha to'lov olayotganlar albatta o'z tibbiy hujjatlaridagi muddatni tekshirishi kerak. 5-masala o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi. Bu pensiya ko'pincha bolalar, talaba yoshlar yoki oiladagi mehnatga layoqatsiz a'zolar bilan bog'liq bo'ladi. Bu yerda yosh chegarasi, o'qish joyi, kunduzgi ta'limda o'qishi, nikoh holati kabi omillar ahamiyatli bo'lishi mumkin. Talaba o'qishni tashlasa, sirtqi ta'limga o'tsa yoki belgilangan yoshdan oshsa, to'lovga ta'sir qilishi ehtimoli bor. Shuning uchun o'tgan yili olgandik, bu yil ham avtomatik davom etadi deb qarash to'g'ri emas. Masalan, otasidan ayrilgan 19 yoshli talaba kunduzgi bo'limda o'qiyotgani uchun boquvchisini yo'qotganlik pensiyasidan ulush oladi. Keyin u o'qishni boshqa shaharga o'tkazadi yoki akademik ta'til oladi. Bu holat tegishli organlarga ma'lum bo'lganda to'lov qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Agar oila buni oldindan bilsa, hujjatlarni to'g'ri taqdim etadi va ortiqcha qarzdorlik yoki tushunmovchilik yuzaga kelmaydi. Kimlar ayniqsa xavotir olib, zudlik bilan tekshirtirish kerak? Birinchidan, oxirgi oylarda pensiyasi kechikkanlar. Ikkinchidan, pensiya miqdori birdan o'zgarganini sezganlar. Uchinchidan, pasport yoki ID karta almashtirganlar. To'rtinchidan, yashash manzilini o'zgartirganlar. Beshinchidan, bank kartasi muddati tugash arafasida bo'lganlar. Oltinchidan, pensiyaga chiqqandan keyin rasmiy ishlaganlar. Yettinchidan, eski mehnat daftarchasida yozuvlari noaniq bo'lganlar. Sakkizinchidan, nogironlik muddati yaqinlashgan yoki o'tib ketganlar. Kimlar hozircha tinchroq bo'lishi mumkin? Agar sizning pensiyangiz har oy o'z vaqtida tushayotgan bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lsa, hujjatlaringiz yaqinda yangilangan bo'lsa, nogironlik yoki boshqa muddatli maqom bilan bog'liq majburiy qayta ko'rik sanangiz bo'lmasa, pensiya miqdorida tushunarsiz kamayish bo'lmasa, unda vahmi qilish shart emas. Lekin baribir tekshiruv foydadan xoli emas. Chunki muammo paydo bo'lmasdan oldin olish eng yaxshi yo'l. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi tuzoq. Sizning pensiyangiz oshadi. Plastik kartangiz raqamini ayting degan qo'ng'iroqlar. Hozir firibgarlar aynan pensionerlarni nishonga oladi. Ular o'zini bank xodimi, davlat idorasi xodimi, pensiya bo'limi vakili yoki mahalla mas'uli deb tanishtirishi mumkin. Karta raqamingizni ayting, SMS kodini ayting. Pensiyani indeksatsiya qilish uchun tasdiqlang. Kompensatsiya tushiramiz deb aldashadi. Men qat'iy ogohlantiraman. Hech qachon SMS kodini hech kimga aytmang. Bank kartangizning to'liq ma'lumotlarini begonalarga bermang. Davlat idoralari telefon orqali sizdan karta paroli yoki SMS kod so'ramaydi. Hayotiy misol, 7 yoshli onaxonning telefoniga qo'ng'iroq bo'ladi. Sizga 5 ming so'm qo'shimcha yordam puli chiqdi. Tasdiqlash uchun SMS kodini ayting deyshadi. Onaxon ishonadi, kodni aytadi.
bir necha daqiqada kartadagi 20.800.000 so'm yechib olinadi. Keyin bankka boradi, militsiyaga murojaat qiladi, lekin pulni qaytarish qiyin bo'ladi. Shuning uchun farzandlar ota-onasiga buni qayta-qayta tushuntirishi kerak. SMS kod bu kalit. Uni aytish uy kalitini begona odamga berish bilan barobar. Ikkinchi nozik jihat pensiya miqdori oshgani haqidagi xabarlar. Ijtimoiy tarmoqlarda hamma pensionerlarga falon kundan boshlab katta pul beriladi. Ariza topshirmaganlar qolib ketadi. Bugun oxirgi kun degan xabarlar tarqaladi. Bunday xabarlarni ko'rganda darrov ishonmang. Rasmiy manbani tekshiring. Pensiya bilan bog'liq o'zgarishlar odatda rasmiy qarorlar, prezident farmonlari, hukumat qarorlari yoki vakolatli idoralar axboroti orqali e'lon qilinadi. Telegramdagi noma'lum kanal yoki kimdir yuborgan ovozli xabar huquqiy asos bo'la olmaydi. Uchinchi nozik jihat ortiqcha to'langan pensiya masalasi. Ba'zan odamga ma'lum bir sabab bilan ko'proq to'lov tushib qolishi mumkin. Masalan, maqom o'zgargan, lekin tizimda vaqtida aks etmagan yoki talaba o'qishni to'xtatgan. Ammo boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov davom etgan. Keyinchalik tekshiruvda bu aniqlansa, ortiqcha to'langan summa qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Shuning uchun pul tushdimi? Demak, menikidir deb o'ylash har doim ham to'g'ri emas. Agar siz tushunarsiz ravishda odatdagidan ancha ko'p pul olsangiz, sababini aniqlang. Bugun quvonib sarflab yuborilgan pul ertaga qarzdorlik bo'lib qaytishi mumkin. 4-chi nozik jihat ishonchnoma orqali pensiya olish. Ayrim pensionerlar yura olmaydi, kasal bo'ladi yoki boshqa joyda yashaydi. Shunda farzandi yoki qarindoshi ishonchnoma bilan pensiyasini oladi. Bu qonuniy tartibda rasmiylashtirilsa muammo yo'q. Lekin ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, hujjat noto'g'ri tuzilgan bo'lsa yoki pensionerning roziligi bo'lmasa, jiddiy muammo chiqadi. Men shunday holatlarni ko'rganman. Farzand otamning pensiyasini men olib yuraman deydi, lekin boshqa farzandlar norozi bo'ladi. Otaning o'zi pulni to'liq olmayotganini aytadi. Natijada oilaviy mojaro, huquqiy tekshiruv, bank blokirovkasi yuzaga keladi. Shuning uchun ishonchnoma ochiq, qonuniy va pensioner manfaatiga mos bo'lishi kerak. 5-chi nozik jihat yashash manzili va ro'yxat. Agar pensioner boshqa viloyatga ko'chsa, uzoq muddat farzandinikida yashasa yoki doimiy ro'yxatini o'zgartirsa, ayrim ma'lumotlarni yangilash kerak bo'lishi mumkin. To'lov tizimi manzilga bevosita bog'liq bo'lmagan holatlar ham bor. Lekin baribir rasmiy ma'lumotlar mos kelishi muhim. Ayniqsa pochta orqali naqd pul oladiganlar uchun manzil juda muhim. Agar pochta xodimi eski manzilga borsa, siz yangi joyda bo'lsangiz, to'lov kechikadi. 6-chi nozik jihat. Vafot etgan pensionerning kartasidagi pul. Bu juda nozik va ko'pchilik bilmaydigan masala. Pensioner vafot etgandan keyin uning kartasidan pul yechish agar qonuniy meros va tartibga amal qilinmasa, muammo tug'dirishi mumkin. Ba'zi qarindoshlar baribir oilaning puli deb kartadan foydalanishda davom etadi. Lekin vafot holati qayd etilgach, to'lovlar to'xtatiladi. Ortiqcha tushgan pullar qaytarish talab qilinishi mumkin. Meros masalasi esa notarial tartibda hal qilinadi. Shuning uchun bunday og'ir vaziyatda ham qonuniy yo'lni tanlash kerak. 7-chi nozik jihat mehnat daftarchasidagi eski yozuvlar. Sovet davri yoki 1990-yillardagi korxonalar, kolxozlar, zavodlar, tashkilotlar hozir mavjud bo'lmasligi mumkin. Arxiv hujjatlari topilmasligi yoki yozuvlar noaniq bo'lishi mumkin. Pensiya tayinlashda yoki qayta hisoblashda bu muammo bo'ladi. Agar sizda eski mehnat daftarchasi bo'lsa, uni yo'qotmang, namlikdan, yirtilishdan saqlang. Har bir sahifasidan sifatli nusxa oling. Agar qaysidir ish joyi bo'yicha staj kiritilmagan deb o'ylasangiz, arxivdan ma'lumot so'rash kerak. Bu ish bir kunda bitmasligi mumkin, lekin natija pensiya miqdoriga ta'sir qilishi ehtimoli bor. Endi men sizga aniq qadamlarni beraman. Birinchi qadam pensiya to'lovlaringizni tekshiring. Oxirgi 36 oyda qancha pul tushganini yozib chiqing. Agar bank ilovasidan foydalansangiz, kirimlar tarixini ko'ring. Agar ilovadan foydalanmasangiz, bank filialidan hisob varaq ko'chirmasini so'rang. Har oy bir xil miqdormi? Oshganmi, kamayganmi, kechikkanmi? Shuni aniqlang. Bu oddiy jadval ham bo'lishi mumkin. Oy nomi, tushgan sana, summa. Ikkinchi qadam, bank kartangizni tekshiring. Kartaning amal qilish muddati tugamaganmi? Karta bloklanmaganmi? PIN kodini bilasizmi? Telefon raqamingiz kartaga to'g'ri ulanganmi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Bularni aniqlang. Agar kartangiz muddati tugayotgan bo'lsa, bankka borib yangisini oldindan rasmiylashtiring.
pensiya tushadigan karta yo'qolgan bo'lsa, darhol bankka xabar bering va bloklatib yangisini oling. 3-qadam shaxsiy hujjatlaringizni tartibga keltiring. Pasport yoki IID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotlari, nikoh yoki ajralish hujjatlari, familiya o'zgargan bo'lsa shu haqdagi guvohnomalar, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha hujjatlar. Talabalik ma'lumotnomasi kabi hujjatlarni bitta papkaga joylang. Hujjatlar tarqoq bo'lsa, kerakli paytda topilmaydi va ish cho'ziladi. 4-qadam. Pensiyasi jamg'armasi bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qilishga tayyor bo'ling. Murojaatga borganda pensiyam kam deb umumiy gapirmang. Aniq yozing. Mening pensiya miqdorimni qayta tekshirib berishingizni so'rayman. Falon yillardagi ish stajim hisobga olinmagani aniqlab berishingizni so'rayman. Pensiya to'lovim falon oydan beri kechikmoqda. Sababini ma'lum qilishingizni so'rayman. Ariza aniq bo'lsa, javob ham aniqroq bo'ladi. 5-qadam, agar pensiyaga chiqqandan keyin ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchidan ma'lumot oling. Mehnat shartnomasi bo'lganmi? Ish haqi rasmiy to'langanmi? Soliq va ijtimoiy to'lovlar ko'rsatilganmi? Buni aniqlang. Ish joyingizdan ma'lumotnoma so'rang. Agar korxona yopilgan bo'lsa, arxivga murojaat qilish kerak bo'lishi mumkin. Bunday paytda sabrli bo'ling, lekin qo'l siltab yubormang. Ba'zan qo'shimcha tasdiqlangan 2-3 yil staj ham pensiya hisobiga ta'sir qilishi mumkin. 6-qadam, nogironlik bo'yicha to'lov olsangiz, qayta ko'rik muddatni kalendarga yozib qo'ying. Faqat o'zingiz emas, farzandingiz yoki yaqin qarindoshingiz telefoniga ham eslatma qo'ydiring. Qayta ko'rik sanasidan oldin tibbiy hujjatlarni tayyorlang. Poliklinika bilan bog'laning, shifokor ko'rikdan o'ting. Keyin boraman deb kechiktirsangiz, to'lovda uzilish bo'lishi mumkin. 7-qadam, farzandlar ota-onasining moliyaviy xavfsizligini nazorat qilsin. Bu ota-onaning mustaqilligini cheklash degani emas. Bu ularni firibgarlardan himoya qilish degani. Ota-onangizga tushuntiring. SMS kod aytilmaydi, karta rasmiy yuborilmaydi, telefon orqali kredit yoki kompensatsiya tasdiqlanmaydi. Shubhali havolaga bosilmaydi. Agar kimdir qo'ng'iroq qilib pul va'da qilsa, avval farzandiga yoki ishonchli odamga aytsin. 8-qadam, agar pensiya tushmasa, harakat tartibini biling. Avval bankni tekshiring. Keyin karta holatini aniqlang. Keyin pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Agar sizning arizangizga javob berilmasa yoki javob tushunarsiz bo'lsa, yozma murojaat qiling va ro'yxatdan o'tgan raqamini oling. Og'zaki gap ko'pincha isbot bo'lmaydi. Yozma murojaat esa huquqiy kuchga ega. Zarur bo'lsa, yuqori turuvchi tashkilotga yoki qonuniy maslahat beruvchi mutaxassisga murojaat qiling. 9-qadam. Har qanday o'zgarishni yashirmang. Ishga kirgan bo'lsangiz, o'qish shakli o'zgargan bo'lsa, manzil o'zgargan bo'lsa, nogironlik maqomi bo'yicha yangi xulosa chiqqan bo'lsa, familiya yoki hujjat almashgan bo'lsa, bularni tegishli tartibda yangilash kerak. Chunki bugun yashirilgan yoki e'tiborsiz qoldirilgan ma'lumot ertaga qarzdorlik, to'lov to'xtashi yoki sudlashuvga olib kelishi mumkin. 10-qadam, o'z huquqingizni biling. Lekin hujjat bilan gapiring. Qo'shnimning pensiyasi oshibdi, menikini ham oshiring degan gap yetarli emas. Har bir pensionerning staji, ish haqi toifasi, maqomi, oilaviy holati, hujjatlari boshqacha bo'ladi. Shuning uchun qo'shni bilan solishtirish doim ham to'g'ri xulosa bermaydi. Siz o'z ishingiz bo'yicha rasmiy hisob-kitobni so'rashingiz kerak. Agar xato bo'lsa, uni tuzatish mumkin, lekin buning uchun dalil, hujjat va ariza kerak. Bugungi tezkor xabarning mazmuni shuki, pensionerlar o'z pensiyasi, bank kartasi, hujjatlari va shaxsiy ma'lumotlarini beparvo qoldirmasligi kerak. To'lov kechikishi har doim ham pensiya bekor bo'ldi degani emas. Lekin sababini albatta aniqlash kerak. Bank kartasi muddati, nogironlik qayta ko'rigi, ish staji, arxiv ma'lumotlari, talabalik hujjatlari, ishonchnoma va firibgarlik xavfi eng ko'p muammo tug'diradigan yo'nalishlardir. Sizga tavsiya qilaman. Bugunoq kartangiz muddatini ko'ring. Oxirgi pensiya tushumlarini tekshiring. Hujjatlaringizni bitta papkaga yig'ing. Agar shubha bo'lsa, pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari markaziga aniq ariza bilan murojaat qiling. Farzandlar esa ota-onasiga yordam bersin, ayniqsa telefon firibgarligidan himoya qilsin. Agar sizda ham pensiya kechikishi, qayta hisoblash, bank kartasi, staj yoki nogironlik bo'yicha savol bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi viloyatdan ekaningizni
va muammo nimada ekanini qisqa tushuntiring. Men keyingi videolarda eng ko'p uchrayotgan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner tanishlaringizga, ota-onangizga, qo'shnilaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtda eshitilgan ogohlantirish kimningdir pensiyasini, pulini va tinchligini saqlab qolishi mumkin.